pulingizni ishonchli tarzda ko'paytirib beradigan saytni topolmayapsizmi yoki bo'lmasa sarmoyasiz yaxshigina pul ishlash mumkin bo'lgan saytni topolmayotgan bo'lsangiz, bugungi video aynan siz uchun. Undan oldin do'stlar, sizlar bilan tekin pullarimizni olibdan aqlab olamiz. Bilasiz, har bitta videoda 2 ta tekinga pul o'tkazib beraman. Albatta bu pullarni sizlar ham hammalar yutib olish imkoniyatingiz bor. Buning uchun hoziroq kommentariya qoldirib qo'ying. Bekor o'tirmasdan video boshlanguncha va pullarni olish uchun esa like va obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ying va shunaqa randomlikda chiqib qolsanglar, sizlar ham pul yutib olasizlar. 50 rublimiz g'olibi Baxtiyor Bektemirov akkauntiga, 30 rublimiz g'olibi esa Shorts akkauntiga. Bu odamlar biz bilan Telegram orqali bog'lansin, pullarni o'tkazib beramiz. Xo'p, sizlar bilan bugun ishonchli adminlar tomonidan yaratilgan saytdan birinchi bo'lib pullarni yechib ko'ramiz va sarmoya kiritib va sarmoya tarzida pul ishlaymiz. Xo'p, Vivid bo'limiga o'tib olamiz. O'tganimizdagi Vibrity kashelyok bo'limi orqali o'zimizni hamyonimizni tanlaymiz, ya'ni nastroyka orqali saqlanib qilgan hamyonimizni. Summa degan joyda hozir o'zimizni 100 rubl pulimiz bor, mana shuni yozamiz va dalet tugmachasini bosamiz. Pullar avtomatik tarzda to'lab beriladi do'stlar, ya'ni sekund ichida tushirib beriladi. Hech qanaqa administratorlar tomonidan tasdiqlanishini kuting demasdan, sizlarga pullarimiz ana shu saqlanib qolgan PR hamyonimizga yetib keladi va tepadan sizlarga SMS keladi. Shunga ham e'tibor berib kutib turinglar. Xo'p, ko'rishlar mumkin, mana plat uspertni potvrjena dedi va tepadan sizlarga xabar keldi. Bu bitta menga emas, hammaga shunaqa juda ham tez to'lab beryapti. PR ga ham o'tamiz va bitta apni aytib berib ko'ramiz. Ko'rishlar mumkin, pulimiz ko'payib qoldi. Store bo'lim orqali sizlarga ko'rsatish mumkin. 1% komissiyasi bilan 99 rubl 5 kopeyka bo'lib hisobimizga yetib keldi. Xo'p, do'stlar, endi sizlar bilan saytga sarmoya kiritib va sarmoyasiz tarzda pul ishlash o'rganib o'tamiz. Men kecha ana shu videoyimni ssilkasini joylab qo'yganim uchun 35 rubl tekinga pul beribdi. Bu juda ham zo'r degani. Ko'rishingiz mumkin, mana 35 rubl va hozir yana Telegramdagi postimni oddigina ssilkasini joylab qo'yganimcha hozir proverkada turibdi. Ana shunga ham 15 ming rublgacha sarmoyasiz tarzda pul berish imkoniyati bor. Xo'p, endi sarmoya kiritamiz do'stlar. Bu joyda ko'rishingiz mumkin, minimal 100 rubldan boshlab sarmoya kiritishingiz mumkin va avtomatik tarzda pulingizni har 10 minutda natisleniyani hisobingizga pul kelib turadi. Ya'ni sizlar 100 rubl sarmoya bugun kiritsanglar, ertaga aynan shu vaqtda 138 rubl bo'lib keladi. Ya'ni ertagacha bo'lib 138 rubl qilib beradi. Bu juda ham zo'r degani. Sizlar bilan bugun 401 rubl sarmoya kiritib ko'ramiz. Hozir juda ham oddiy odamlar ham hattoki 1000-2000 rubl sarmoya kirityapti, lekin biz ko'p video qilganimiz uchun bo'lib ozroq-ozroqdan kiritamiz. Sizlar bilan bugun 42%ga kiritamiz. 60 soat davomida pulimiz ko'paytirib berar ekan. Xo'p, mana ikkinchi planni tanlab qo'yamiz. Ya'ni ana shu 42%igini va bu joydan payer hamyonini tanlaymiz. Bizga eng qulayi payer va bu joyga 401 rubl deb yozamiz va dalet tugmachasini bosamiz. Va mana shu bizga bergan payer hamyonga pul o'tkazishimiz kerak, chunki ruchnoy. Buni kopiya qolamiz va hozir payer hamyonimizga o'tib pul o'tkazib beramiz. Ko'rishingiz mumkin, payer hamyonimizga o'tib oldik. Perevesti bo'lim orqali endi biz bu joydan rublni tanlab turib, kerakli summani birinchi joyga yozishimiz kerak. 401 rubl degan ekan, bu joyga kerakli ana shu saqlanib qolgan, boya kopiya qolgan hamyonimizni joylaymiz va perevesti tugmachasini bosamiz. Ko'rishingiz mumkin, 401 rubl ketdi. Istura bo'lim orqali endi men o'tib, mana shuni ID transaksiyasi, ya'ni mana bu raqamni kopiya qolaman. Va endi bu joyga joylab, pasta paponing tugmachasini bosaman, lekin bu joyda transaksiya pralina obrabotka ждать deyapti, ya'ni obrabotka jo'natildi, tasdiqlanishini kuting deyapti. Hozir ozgina kutib turamiz va mana shu ждать degan so'z uspeshningga o'zgarganda videoni birgalikda davom ettirib ketamiz. Xo'p, do'stlar, ko'rishingiz mumkin, 3-4 minutda endi уже сразу ana shu pullarimiz kelib tushdi. Endi depozit bo'limi orqali, ya'ni 3-ta chiziqcha bosib depozit bo'limiga kiradigan bo'lsak, biz kiritgan sarmoyalarimizni aktiv, ya'ni aktiv bizga pul olib kelayotganini ko'rsak bo'ladi. Ko'ryapsizlar, bitta 401, bitta 200 rubl pulimiz уже bizga daromad olib kelishni boshladi. U pullar hech qanaqa muammosiz, ya'ni referallarsiz demoqchiman, yechib olsak bo'ladi. Shuning uchun xohlagan odam sarmoya kiritishi mumkin, chunki bilmayman qachon yopilishi yoki qachon to'lamay qo'yishini. Shuning uchun o'zingizlar qaranglar. Bu joyda esa yechib olgan pulimni ham ko'rsanglar bo'ladi. 100 rubl uspeshni, ya'ni hisobga tushib berilgan. Xuddi shu tarzda sizlar avtomatik tarzda pul ishlasangizlar bo'ladi, sarmoyasiz va sarmoyali tarzda. Albatta, video foydali bo'lgan bo'lsa like bosib qo'ying va obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ying, keyingi videolarni o'tkazmasdan ko'rishingiz uchun. Hammaga rahmat, salomat bo'ling.